Необычный rang degan, elegant diskalarda ko'rishinglar mumkin. Avtomat korobka bu ham 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Konditsioneri bor ekan. Narxi 4500. Генеральный ekan xullas. Mana тонировка largacha bor. Hech ko'rinmaydi вообще. Тонировка si bor. Ruxsatini so'raymiz. Тонировка qanchaga ruxsat borligini. Mana avtomat korobka, polilari bor. Hop, yurgan пробег i 160 ming пробег bosib o'tgan ekan, hech qancha bosib o'tmagan ekan lekin. Чехол lari bor. Aytgan, karbonli lentalarda yopishtirilgan ekan. Diskalar elegant. Balonlari ham zo'r holatda ekan. Elegant diskalar. Mana shu mashinalar. Lekin dokument Qo'qonda bitadi. Dokument hamma Qo'qonda bitadi ekan. Гербовой disk nima, лобовой lar qo'yib qo'yilgan ekan. Ana shu nomer chiqarib qo'yaveraman, a? Nariyda oyda. Ha. Bo'ldi. Ana shu Matizga ham ana shu nomerlarga telefon qilsa 90 550 71 01 ga telefon qilib aloqaga chiqinglar. Variantga ham menimcha eplasa bo'ladi. Akalar, mana narxlarni o'zimiz sindirib tashlashga harakat qilyapmiz bor kuchimiz bilan. Mana ko'rishinglar mumkin. Sarig'idan topib qo'ydik. Sarvar Avzorga obuna bo'lib, bitta layk bosib tursanglar, qo'llab-quvvatlab tursanglar, shunaqa arzon-arzon mashinalar chiqadi. Egalari aslida 2500 deyishyapti turuvdi. Men buni ancha narxini arzonlatib qo'ydim o'zim. Mana ko'rishinglar mumkin. Sariq rangda lekin. Endi buni ham avvaliga bir qaratib ko'rsatib olsalar, bir 583 ming пробег bosib o'tgan ekan. Заводской чехол larda polilari bor lekin buni ham hisobga olasizlar. Bir kuzov holatiga bir bilmayman, 1 millionni sarflasalar chotki holatga kelib qoladi, zo'r holatga kelib qoladi. Mana balonlari ham ja uni yeyilib ketmagan ekan. 50% oshiqrog'i bor ekan. Ha, прицепной larigacha bor ekan. Bu ham bitta plyusda baribir. Ko'rishinglar mumkin. Holat yaxshi. Buni narxini talashib, tortishib sizlarga, akalar, 2000 dollar qilib qo'ydik. Endi bilmadim, undan tushib berishami, yo'qmi. Yana o'zlari bilan aloqaga chiqib gaplashib olasizlar. Aka, hozir motor korobkalar qanaqa buni? Yaxshi, motor jinni endi yog'i yeydi. Ha, motor ozgina sal yeydi, nomiga motor yog' yeydi, korobkalari zo'r holatda. Nomeringizni aytib yuborasiz, aka? 91lik. 91lik. 685. 685. 30 12tada uni ko'raman. Ha. Ha, mana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. 91lik 683 31 85. Darvoza ham qilasiz shekilli, aka. Ha, mana ekan, darvoza ham qilishar ekan, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sizlarga tayyor ma'lumot. Ham bor ekan. Ha, прицеп ham mabodo kelishib qolsa sotilaveradi. Ha, прицеп ham bor ekan, mabodo kelishaman desalar endi sotilaverar ekan прицеп ham. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqinglar, xohlasalar ham darvozali bo'lib qolasizlar, ham mashinali bo'lib qolasizlar. Bunaqa arzon narxda va zo'r narxda topish uchun Sarvar Avzorga obuna bo'lib, bittadan layk bosib tursalar, bunaqa arzon narxlar chiqarib turamiz. Akalar, mana avtomat korobka qidirib yurganlarga, misol uchun ayol kishilar ham sekin minishni boshlayapti mashinani. Shu ayol kishilarga olib bersalar ham bo'laveradi. Narxi ham yaxshi, arzonroq. Краска si ham bir 50 ga 50 ekan. Ko'rishlar mumkin. Elektronika mana avtomat korobka. Ajoyib nimalardan qo'yib qo'yilgan ekan. 266 ming пробег bosib o'tgan. Сиденье чехол lari bor, polilari bor, magnitofonlari bor. Barlar ham bir boshqacha, barlarga e'tibor bermabman. Barlari ham yangi qo'yib qo'yilgan shekilli, chiroyli Malibuga o'xshab. Mana ko'rishinglar mumkin. Orqalari ham mana taniq holatda bo'lib turibdi. Archa balonlar degan, balonlari ham bir 80-90% ekan. Avtomat korobka. Bari ham avtomat korobka bozorda, Qo'qon bozorida turibdi mashinalar. Aka, buni puli nechi pul deyapsiz? 3800, ha, kam bor ekan. Ko'rishinglar mumkin. 90lik 550 71 01 ga telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Faqat narxga, aka. Ha. Agar mabodo kelsalar, variantga ham eplasa bo'lar ekan xullas. Kelishamiz deyishyapti-yu. Mana shu nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqinglar. Akalar arzon qilib beradi. Akalar, mana 2006 yilda ishlab chiqarilgan ekan, puli вообще arzonidan qidirganlarga ko'rib turinglar hozir. Mana sariq. Shu bitta muammosi sariq xolos ekan. Qolgan joylari zo'r ekan, motor korobkalari вообще zo'r ekan. Mana balonlari ham ko'rishinglar mumkin. 60-70% bo'lib turibdi. Ha, arqa balonda ekan yangi taqib qo'yishgan ekan mana ko'rishinglar mumkin. Mana ko'rinyaptimi? Ha, gazlari ham bor ekan. Генеральный доверенность hammasi bir to'g'ri ekan. Dokumentda muammo bo'lmaydi deyishyapti. Xullas, metallarigacha bor ekan. Ko'rishinglar mumkin. Mana чехол lari bor. Polilari bor, mana ko'rishinglar mumkin. U magnitofonlari ham bor ekan. Yurgan пробег i qancha aka buni? 380. 380 ming пробег bosib o'tgan. Bo'ldi. Arzonroq beramiz. Narxi ammo arzon ekan u holatga qaraganda. Kuzovga 1 million sarflasan ham u qurib mashina bo'lib qoladi mana holati. Чётко holatda turibdi. Chaplash holat xolos kuzoviga. Narxini aka 1700 deyapsiz. Qancha? Sal 1500 bo'lsa aloqaga chiqyapsiz, 1500 bo'lsa aloqaga chiqinglar, akam berishadi shu mashinani. Nomeringizni aytaverasiz. Ha, kuniga xullas pul topyapti ishda. 50 440 40 46. Akalar, mana arzon narxda olishda davom etyapmiz va shu o'zimiz arzon qilib tashlayapmiz mashinalar. Egalaridan tushib beringlar, tushib beringlar deb arzon qilib tashlayapmiz. Mana ko'ringlar. Mashina 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Свежий holatda bo'lib turibdi, yangidek bo'lib, qurtdek bo'lib turibdi. Пробег i 209 ming пробег bosib o'tgan, чехол lari bor. Ha, o'tiravering aka, o'tiravering. Краска lari bor deyishyapti. Aka, краска si nechi foiz ekan? Ha, 50 50 mi? Ha, 50 50 краска si bor ekan. Mana evakor polilari bor, mana yonetlari ham, aynan tushirib chiqaradiganlari ham elektronika, mexanika, чехол larigacha bor. Mana 209 ming пробег bosib o'tgan, mana ko'rinib turgan bo'lsa. Xo'p, holati yaxshi, magnitofonlarigacha bor ekan. Ko'rishinglar mumkin. Bu удар yo'q aka orqa oldida. Удар yo'q, orqa oldi pechat deyishyapti. Qozonlari ham butun turibdi ekan. Hozir metanda aka bu. Metan benzinda harakatlanadi mashina. 2000 dan balandiga bo'lsa bitadi deyapti. Yana aloqaga chiqib gaplashib olasizlar. Nomeringizni aytaverasiz aka. 90lik 150 333. 90lik 150 32 33. Bo'ldi aka. Salomat bo'lasiz. Akalar mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan lyuks konditsioneridan ekan. Konditsionerlargacha bor ekan. Mana yozgi mavsumga, mana sezoniga rosa qo'l keladi. Mana elektronika, 276 ming пробег bosib o'tgan, чехол lari bor, polilari bor, ko'rishinglar mumkin. Metan aka bu. Ha, mana metanda yuradi ekan. Ballonlari ham mana 60-70% bo'lib turibdi. Yaxshi holatda ekan bozorda. Qo'qonda bitadimi aka bu? 20 ekan nomer. Bor, shu yerda bitiramiz. Ha, генеральный bor ekan. Краска si shu yon tarafi bitta qanot bilan ikkita etik ishlaydi. Spiri güzel. Ha, oldi qanotda краска. Mana shu tarafida. Oldi qanotda краска si bor ekan. Keyin mana eshikda bormi? Ha, mana shu orqa eshikda bor ekan, o'ng tarafida. Ha, 20% bor ekan, xullas краска si. 2850 dan kami bor ekan. Ha, ozgina kami bor ekan. Aloqaga chiqib olasizlar. Nomeringizni aytaverasiz. 91lik 151 151 67 67 yana 67. 67 67 ekan oxiri. Bo'ldi aka, bozoringizda. Akalar, mana 2010-yil Bestidan qidirib yurganlarga mana Best motor. Bu konditsioner bo'lmaydi bunda. Konditsioner, без konditsioner ekan. Ko'rishinglar mumkin. Заводской чехол larda polilari bor, lekin elektronika, oyna ko'tarib chiqaradiganlari 461 ming пробег bosib o'tgan. Holati mana tashqari tarafi ideal bo'lib turibdi, ichkari ham yaxshi ekan. Ha, пятно larni hisobiga unaqa nima qilib qo'yilgan shekilli, sal-sal краска tegizib qo'yilgan shekilli. Пятно lar hozir yana bir qator so'rab o'tamiz. Metallarigacha bor ekan. Aka, краска si qanaqa buni? Ha, oldi ikkita qanot, kapotda bor ekan. Hali qattiq удар i yo'q, ha, xullas. Ha, qozonlar ajoyib ekan, родной mashina orqa oldi. Orqa oldida удар i yo'q ekan. Uchta eshik toza. Uchta eshik toza deyishyapti. Ballonlarini ko'rishlar mumkin. Ballonlari ham yaxshi holatda. Bir 60-70% bo'lib turibdi. Motorlari ham zo'r ekan, коробка lari ham o'ta zo'r holatda ekan. Best qidirib yurganlarga tashlab qo'yinglar, bo'lmasa o'zlariga kerak bo'lmasa. Aka, buni sal arzonroq qo'yaylik, nechi pul deyapsiz? 2700 dan o'tib beraveramiz. Endi chiqaveradi. 2,5 ga ham aloqaga chiqishaversin. Ha, 2,5 ga ham aloqaga chiqaverasizlar. Uni o'zimiz sindirib tashlayapmiz narxlarni. Ko'ryapsizlarmi? Kepaynak bo'lib ketyapti mashinalar narxi. Rosa bosib oladigan joyi. Nomeringizni aytaverasiz aka. 33lik 33lik 835 835 02 02 03. 03. Nimaga bitmaydi aka? Hali variantlarga faqat naqdga. Yo'q, naqd pulga variantga bo'ladi. Ha, 1-2 oyga eplasa bo'ladi. Ha, 1-2 oyga kelishaveradi. Ha, 1-2 oyga kelishsa bo'laveradi. 1000, 1,5, 2000 pul bolalarga kelishaveramiz deyishyapti. Mana akalar, стальной rangidan qidirib yurganlarga 2009, краска lari toza deyishyapti. Ko'rishinglar mumkin, elektronika, 147 000 kilometr пробег bosib o'tgan, magnitofonlari bor, pulilari bor. Aka, пробег i haqiqiymi buni? 147 000, hech qancha yurmayapti-da. 147 000, mana 107 000 halol ekan, 147 000 пробег bosib o'tgan. Metallarini ko'ringlar, metallarigacha bor ekan. Qattiq yaxshi ekanda, odam chiqqanda ham uyalib qolish yo'q. Chiriklari yo'q. Bo'ldi, aka. Chiriklari yo'q ekan. Ko'ryapsizlar. Ballonlari ham bir 60%, 50% bo'lib turibdi. Ko'ringlar. Чёткий holatda bo'lib turibdi. Aka, buni pulini nechi pul deyapsiz? Buni 33 ta tushib berdi. 3300 dan kami bor. Ha, bu ham siznikimi hozir shunda? Ha, nomeri o'sha. Ha, yana bir qator aytavering, baribir отдельно qo'yaman aytmoqchilar. 33lik. 835. 835 02 03. Bo'ldi, aka. Akalar, mana без motor qidirganlarga, yili 2009 ekan. Ha, ko'ringlar. Holati ham tiniq bo'lib turibdi ekan. Полировка lar qilib chiqqan shekilli, bir 10% краска si bor deyishyapti. 10% dan ko'p emas deyishyapti. Пятно ni hisobiga ekan u ham bo'lsa. Mana polilari bor, заводской чехол larda, 256 ming пробег bosib o'tgan ekan. Mana magnitofonlari ham ishlab turibdi, magnitofonlari bor. Elektronika, ana bunaqa kaltiroq eshik ochida qollar qo'yib qo'yilgan ekan. Eshiklari ham, yopilishlari ham yaxshi. Juda qattiq emas, og'ir yopilmaydigan. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana orqasida kolonkalarigacha katta kattasidan qo'yib qo'yilgan ekan. Xullas, kimdir mashinaga bunday chiqarib o'tirsa edi, uyalib qolmaydi ekan mashinaga. Ichlari ham приятный bo'lib turibdi ekan. Mana metallarigacha bor ekan. Metal yili nechigacha, aka? Ha, 18 ekan. Hali yana ancha bor. Aka, buni nechi pul deyapsiz? 3000 dan kami bor. 2,5 ming puli bor ham aloqaga chiqaversin, ha? Ha, 2,5 ming puli bor aloqaga chiqaversin. Yana o'zimiz narxlarni tushirib tashlayapmiz, arzonroq qilib tashlayapmiz. Nomeringizni aytaverasiz, aka. 91lik 058 65 05.